Assalomu alaykum. Sizni bilmadim-u, men vaqt qadrini baxt qadri deb biladiganlardanman. Vaqt ketmasligi uchun nevaralarim bog'chadan chiqishlariga qadar sizlar bilan tafakkur tomchilari ruknidagi suhbatimizni davom ettirmoqchiman. Bu kitob haqida o'tgan gal gapirganmiz. Bu gal suhbatimiz Ezop haqida. Taxminan miloddan oldingi 640-560 yillarda yashab o'tgan frigiyalik donishmand Ezop. Buning taqdiriga qullik qismati yozilgan. U Edmon ismli boy odamning quli bo'lgan. Eng qiziq jihati shundan iboratki, Herodot, ya'ni tarix kitobini yozgan, tarixni otasi deb e'tirof etilgan Herodot bu haqda ma'lumot keltirgan. Ezop masalchi edi. U taxminan 560 yillarda yashaganligini aytadi va Samos orolida yashagan Edmon ismli kishining quli bo'lgan degan fikrni keltiradi va u noma'lum sabablarga ko'ra Delfada o'ldirilgani haqida ham ma'lumot beradi. Ezop ramzlar orqali, timsollar orqali, allegorik obrazlar orqali ham fikrni aytish niyatiga ega bo'lgan. Asal janr, masal janri degim keladi. Chunki xuddi asal shifobaxsh bo'lgani singari, uning masallari ham nimanidir aytish bobida, sizga ta'sir etish bobida o'ziga xos xosiyatli va shifobaxsh. Ezopning tiriklarga vasiyatiga qarang. Eng avvalo Tangrini munosib tarzda ulug'lab, keyin esa podshohni izzat qil. Chunki podshoh va Tangri hukmi tengdir. Ustozingni ota-onang qatorida hurmatla. Ota-onani senga tabiat ato etgan bo'lsa, ustozing seni o'z ixtiyori ila sevadi. Shuning uchun undan ikki karra minnatdor bo'lmoqing joiz. Bizlarda tortishib qolishadi-yu ba'zan. Ustoz otadek ulug', ustoz otangdan ulug' deyishadi. Har ikkalasini mohiyati borligi haqidagi fikrni Ezopdan olgan bo'lsa ajab emas. Mana. Ertangi ishlar uchun salomatliging yaroqli va kuch-quvvating yetarli bo'lishini istasang, kundalik taoming sifatli va yetarli bo'lsin. Demak, iste'mol qiladigan taomimiz ham, uning sifati ham bizning umrimizga mezon bo'lishi haqidagi fikrni Ezop o'z paytida keltirib o'tgan. Mana bu ham qiziq. Keyin hukmdorlar, ya'ni shoh saroyida xizmat qiluvchilar bilan bog'liq bo'lgan jihat ham bor. Devonda demoqchiman. Bevaqt o'lim topmasligingni istasang, shoh saroyida eshitganlaring hammasi ichingda bo'lsin deydi. Chunki aytgan so'zing seni omonligingga gumon bo'ladi. Shuning uchun aytmagan so'zing ustidan sen hukmronsan degan mazmundagi fikr bor. Yoshing o'tib qolganda ham ilm olishdan uyalma deydi. Ilmni har damda, har qadamda biz uni qabrda beshikdan qabrgacha ilm izla degan hadisi sharifni ham yaxshi bilamiz. Demak, bolalikdan, yoshlikdan boshlab, ya'ni beshikdan boshlab lahadgacha ilm izla degani doimiy ravishda. Qarigan paytingda ilm olishdan uyalma degan gap ham xuddi shu maqsadga xizmat qilishini siz anglab bilib turibsiz. Xo'sh, yana e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, puling ko'p bo'lsa quvonma. Kam bo'lsa kuyinma. Ba'zi paytlarda biz pulimiz ko'payib foyda keladigan bo'lsa, o'zimiz yiri ko'kka sig'maganday xursand bo'lib ketamiz. Hatto vujudimizga kibr tuyg'usi ham kirib, odamlardan mensimaydigan bo'lib, ko'zini yog' bosgan, burni ko'tarilgan deb ta'rif qiladigan odamlarga o'xshab qolamiz. Shuning uchun puling ko'paygan bilan quvonma. Bugun bor, ertaga yo'q, pul qo'lning kiri degan mazmun bor bu yerda. Va mabodo kam bo'lsa ham kuyinma deydi. Shuning uchun ham uzoq umr ko'rishning bir siri shundagi, ichingdan o'kinma, tashingdan so'kinma. Shunda umring ziyoda bo'ladi degan gapni ham bilish mumkin. Ezop masallaridan ayrimlarga e'tibor qiling. Emishki, olov sanami Prometey loydan odam yasayotganda suv o'rniga ko'z yoshlaridan foydalangan. E'tibor beryapsizmi? Ko'z yoshlaridan foydalangan. Nima uchun? Hozir javobi chiqadi.
Şu bois insonga kuch bilan ta'sir o'tkazishga urinish befoyda ekan. İnsonni bo'ysundirish uchun imkon boricha uni yaxshi so'zlar bilan tinchlantirib, ko'nglini yumshatmoq va ishontirmoq darkor. Sözni ta'sir kuchi haqida 3ta so'z keldi e'tibor qilgan bo'lsangiz. Ishontirish, tinchlantirish va ko'ngilni yumshatish. Mana sözni 3ta asosiy vazifasi. Ana shunda har qanday kishida rahim shafqat va mehribonlik tuyg'ulari uyg'onishi shubhasizdir deydim. Bir hukmdor Ezobdan so'raydim. Ne sababdan donishmandlar boylarning huzuriga keladilar u? Boylar donishmandlarning huzuriga borishmaydi. Qiziq savol. Endi bu savolga Ezobning javobini tinglang. Dahshat. Ezob shunday javob berdi. Buning boisi shundaki, donishmandlar o'zlariga nima kerakligini yaxshi biladilar. Davlatmandlar esa bilishmaydi. Agar bilishganda mol dunyo g'amida yashamasdan donishmandlik payida bo'lardilar. Buni boshqa bir holati ham bor. Nega boylar donishmandlarni huzuriga bormaydi-yu, donishmandlar boylarni huzuriga boradi deganda kasallarni oldiga tabibning o'zi keladi. Og'ir kasallarni oldiga tabibning o'zi keladi degan boshqacha bir mubolag'abi tarzdagi bir ifodasi ham bor. Bu boshqa allomaga tegishli edi. Menimcha shunaqa. Zevs va ilon. Diqqat bilan qarang. Zevs to'y qilayotgan edi. Hamma hayvonlar topganlarini uniga sovg'a qilib keltirishdi. Ilon ham gul tishlagan ko'yi sudralib keldi. Zevs ilonni ko'rib shunday dedi. Aytgan gapiga e'tibor qiling. Men boshqalarning sovg'asini qabul qilaman. Ammo sening tishingdagi tuhfani olmayman. Nega bundoq dedi? Bir mushohada yurtingchi, bir o'ylab ko'ringchi, nega bundoq dedi? Bunda kuchli falsafiy mazmun bor. Masaldan xulosa shuki, yomon odamlarning yaxshiligida ham xatar bo'ladi. Uni keyin anglab yetadi odam. Qariya va ajal haqida gapiriladigan bo'lsa, bu qalbingizga huzur baxsh etadi. Bunda yumor bor, hazil bor. Nim tabassum sizda paydo qiladi, lekin bir ulkan haqiqatni e'tirof etadi. Qarang. Qariya va ajal. Bir qariya o'rmonda o'tin kesib, uni uy tomon sudray boshladi. Yo'l juda olis edi. Qariya holdan toyib o'tinni tashladida yaratgandan o'ziga o'lim tilab yolvordi. "Ey meni bunday qiynagandan ko'ra jonimni olsang bo'lmaydimi?" qabilida. Shunda ajal hozir paydo bo'ladi. Va qariyadan nima uchun yo'qlaganini so'raydi. Azroildan so'rayapti deydi. Qariya ajalga shunday javob berdi. "O'tinimni ko'tarishib yuborishing uchun seni chorlagandim-da." Qissadan hissa shuki, inson qanchalar baxtsiz bo'lmasin, hayot baribir shirin. Hamma ham o'limni xohlamaydi, lekin o'lim bildirmasdan, sezdirmasdan keladi. Qaysi yoshda, qaysi paytda, qaysi faslda bu Parvardigorning hukmi bilan bog'liq. Albatta, Ezobning donishmandlik durdonalari, tafakkur tomchilari sizni befarq qoldirmaydi. Uning har bir masalada ulug'vor hikmatlar bor. Keyinchalik yozilgan mana masal shunoslar bor. Krilovni olasizmi? Keyin va o'ziga xos Gulxaniyni yoki Hamza Hakimzoda Niyoziyni olasizmi? Yoki Muhtor aka Xudoyqulov mana professor bo'ldilar yaqinda, tabriklaymiz. Ularni olasizmi? Hamma masallarda mitti masal, mitti asalday shifobaxsh. Shu holatlar bor.
Uning nasihatlari maslahatlarga aylanadi. Mehr bilan sizlar bir bog'lanish hosil qiladi. Beixtiyor uni eshitgingiz, bilgingiz keladi. Shuning uchun ham shohlarni saroyni saltanatga o'xshatishgan, ya'ni saltanatni shohlarning saltanatini quyoshga o'xshatishgan. Odam quyoshga tik qara olmaydi va quyoshga yaqin bora olmaydi. Bu aniq narsa. Quyoshga tik qaraydigan bitta jonzot hayvon bor. U ham bo'lsa arslon, sher. Boshqa odamzod quyoshga tik qara olmaydi. Ko'z nuri unga yetmaydi. Mana bu ayon haqiqat. Shuning uchun demak saltanatda ham shohlarga yaqin va uzoqlik ma'nosida gapiradi. Shohlarga yo umuman yaqinlashmasi kerak, yo faqat ularga yoqadigan so'zlarni aytmoq lozim dedi. Chunki ikkita narsada Sherozini ta'biricha ishonch bo'lmaydi. Bolani ovozi bilan shohning mehri birdaniga qahrga almashib qolishi mumkin, shubhaga aylanadi va siz haqingizda hukm chiqazib yuborishi mumkin degan fikr bor. Demak, Ezop masallari sizga bizga ko'p zamonlardan, makonlardan turib haqiqatni yetkazadi. Shu bilan tafakkur tomchilarining bu galgi Ezop bilan bog'liq bo'lgan sonini tugatdik. Keyingi gal qaysi ekanligini biling. Mana bu telefonlarga qarang. Bu bilan bog'lanishingiz mumkin. Notiqlik san'ati akademiyasining barcha o'qituvchilari sizni ilm olishga chorlaydi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting.